Voy, judayam ajoyib kun bo'lmoqda-da, Sansiyer. Va ikkinchi, barchaga salom, do'stlar. Mani ismim Jimmy va men yangi video roligimga xush kelibsizlar. Bolalar, obunachilar, man boshqa youtuberlar aytganidek, man YouTube'da yangiman. Va bolalar, mani qo'llab-quvvatlasanglar juda ham ajoyib bo'lardi. Sababi, bolalar, man uchishni bilaman, bolalar, qaranglar. Ajoyib xislatim bor, albatta. Yo'q, bola, uchishni bilmayman. Menda jetpack bormi, bir nima bor edi. Qanday ko'rsatib bo'ladi, bilmayman, borku. Короче, o'shani taqqanman. Ko'rinmasa kerak ekan, bola, qaranglar, mazza qilib uchyapman lekin, bola, ajoyib, ajoyib. Bolalar, nima desam ekan, nimaga YouTube ochding, Jimmy, deydiganlar bo'lsa, bola, mana qolganlarga qiziqib YouTube kanal ochdim. Qani nima bo'lar ekan? Qani kuchayarkanmi? Keyin, bola, man sizlarga juda ham ajoyib YouTube video uchun prank qilib qo'yganman. Qishloqlarga prank qilamiz. Qanday prank qilamiz, aytaymi? Zo'r prank qilamiz. Nima desam ekan, mana bunaqa prankda, bolalar. Qishloqlarga изумруд li portal topdim. To'xtab turinglar, hammalaringiz yig'ilib turinglar degandim. Hozir ular yig'ilib turadi va keyin nima desam ekan, o, ajoyib. Va keyin ularni kirgizamiz va har xilcha shakllarga solamiz qishloqlarni. Ajoyib, to'xtab turinglar. Hozir boramiz, bolalar, mana o'zi ular kelgandir. Yo'q. Oy. Oh my God, bir uchishni o'rganishim kerak edi. Oppa. Na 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 na. Hop hop. Bum. Ta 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 ta. O'rmonlar orasidan o'tib, shunday sizlarga ko'rsatmoqchi edim. Uzr, hozir hammasini ko'rsataman. Okey, mana shu tomonda edi qishlog'im, mana topdim. Oppa, yaxshi. Hayla, mana bu yerda qishloqlarni yig'ib qo'yganman. Voy, qishloqi, yo. Voy. Let's go, let's go. Ha, Jimmy, kelajakda nima boryapsan? Shuncha voy, yana bitta, yana bitta, yana bitta. Urma! Mana senga. Va qo'yam qol, bo'ldi, let's go. Oppa, hop, hoppa. Bola, mana man keldim, let's go. Va, sen qanday uchyapsan, Jimmy? Ha, e'tibor bermanglar, man judayam ajoyib uchar qobiliyatga egaman. Bola, mana sizlarga ya, to'xtanglar, mana buni yoqish esdan chiqibdi. 5 minut, 5 minut. Hozir, секундочку. Okey. Hop. Mana shu yerda edim, yoqayotgan narsa bo'lishi kerak edi, adashmasam. Oh my God, yoqish uchun narsa kerak yoqadigan. Nima bo'lishi mumkin yoqishga? Oh my God. Mana bu qo'shnimni ichida kim bormikan? Yo'q ekan, yo'q, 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 yo'q. Oh my God, oh my God. Oppa, nima, merdan so'raymiz hozir. Mer, assalomu alaykum. Yoqishga bironta зажигалка ngiz yo'qmi? Ha, to'xtab turchi hozir. Ha, mayli, tezroq bo'ling, mani vaqtim yo'q edi. Nima qilyapsan? Ha, mana bu keraksiz somonlarni yoqib boraman. Ha, mayli, mayli, hozir. Aha, да, kutyapman. O, katta rahmat lekin, mer. Mayli, arzimaydi. Aha, mayli. Oppa-nya. Na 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 na. Na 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 na. Voy, foizlar ketyapti. Bolalar, mana qaranglar, mana. Foiz. Voh. Oh my God. Mana bu foizlar ketyapti. Va mayli, hech qisi yo'q. Mayli, let's go, bolalar. Qani kim birinchi o'tadi? Ajoyib va ro'yib bo'ldi. Shunday o'tasizlar va juda ham ajoyib bo'ladi. Ha, mayli, men bir. Aha. Okey, bu yoqqa ke. E, o'zim kira olaman. Yo, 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 san kirsang, san olib ketib qoladi. Ha, sizlar qishloqlar to'xtab turinglar. Jimmy o'zi yaxshimi bu? Albatta, ajoyib. Hoppa. Ha. Va, bilmaydi. Bu ajoyib narsa. Qani tushib ko'rchi, ko'rasan. Yo'q. Ajoyib. Bola, qo'rqmanglar, men bularni o'ldirganim yo'q. Va mana katta изумруд lar olamiga. Qani yana kim bormoqchi? Kim boy bo'lmoqchi? Man. Okay, let's go. Come on. Come on, baby. Oppa-nya. Yo'q. Oh my God. Yana bittasi. E, o'zi bu yaxshimi? Ha, ajoyib. Bunday qilasan va ajoyib bo'ladi. Qani sen ham kel, ikkalang ham. Bo'p, bo'p. Let's go, bo'plar. Ajoyib. Xo'p, bu yoqqa kelchi sen ham, yaxshi, sen ham keta qol. Okey, bo'ldi. Va san oxirgisi. Oppa, yaxshi. Ha, to'xta. Jimmy o'zi bu yaxshimi? Ha, yaxshi. Nima, nimadan qo'rqyapsan? Ha, shunchaki. Ha, qo'rqmagin. Mana shunday qilib, mana bunday bo'ladi va yaxshi bo'ldi. Hech kim ko'rmadi, to'g'rimi? Ko'rgan bo'lsa, uni yo'qotish kerak. Bularni-chi, bularni ham olib borsak nima bo'larkan? Va qishloqi, sanga juda ham ajoyib maslahatim bor. Qanaqa maslahat? Yo, mana bu изумрудный olamga kirmaysanmi? Yo'q, rahmat. Yur, sani kirg'izaman. Sani kirg'izmasam boshqa kimni kirg'izaman bu yoqqa? Ke. O'lib qolmasang bo'ldi ish qilib. Mana senga. Mana. Oppa, op. Oppa. Yo'q, yurma, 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 yurma. O'zingga yomon qilyapsan. Yurma. Okay, oh my God, oh my God. Bo'ldi, hech kim ko'rmadi, eshitma. Hech kim eshitmadi, ko'rmadi bolalar. Maylisi yo'q. Let's go, let's go. Unda biz ham kiramiz. Let's go. Asta tushmoqda biza. Asta, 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 oppa. Oh my God. Oppa, uchib o'tamiz. Oh my God, what the hell? Sen bizani aldading. Ajoyib, nima? Aldash nima mumkin emasmi? Oh my God. Buni qaranglar ahvolini. Wow, juda ham ajoyib bo'libsan. Qara, bo'ying ham o'sibdi. Qaragin. Mana o'z holimga qaytar. Sabr qil. Oh my God. What the, san qanday bunday bo'lib qolishing mumkin? Ha, Jimmy, iltimos, bizani o'z holimizga qaytar. Ha, sabr qil, voy, mana. Oh my God. San qanday bunday bo'lding? Jimmy, iltimos, qaytar. Yig'lama, yig'lama, yig'lama. What the, san bo'ying qanday o'sib ketgan bilmadim. Mana anchagina bo'ying o'sib ketdi. Buni qaragin. Ha, menga yoqyapti lekin. Ha, mayli, mayli. Oh my God, mana bu shokda va buni ustiga ham chiqib olsam bo'ladi. Let's go. Ha. San nimaga xafasan? Ha, man eng kichkinasi va man juda ham yomonman. Mani o'z holimga qaytar. Okay, qaytaraman. Lekin bundan oldin qishloq. Nima desam bo'ladi? Qishloqqa bir sharmanda bo'lsanglar bo'lmaydimi? Ha, nima deganing? Unaqa qilma. Ha, ta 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 ta. Bu yoqqa kelinglar, mayli. Bizlar nima qilasan? Sabr qilsanglar, sizlarni zo'r joyga boraman. Oppa, sizlarga men aytaman, unaqa dunyo yo'q deyman. Sizlar ishonasizlar, ishonib qolaverasizlar shunaqa. Unaqa ishonib bo'lmaydi-da, bolalar. Buni qaranglar ahvollaringizda endi. Hech qachon bunday ishonmanglar. Oh my God, mana bu sani, mana bu yoqqa kelgin. Oppa, yaxshi ana. Ha, вообще-то bu juda ham yomon. Biza qanday desam bo'ladi? Sizlar qaysilaringiz gapiryapsizlar? Ha, man gapiryapman, mana eng kichkinasi. Nima? Eng kichkinasi mana bu-ku. O'sha manman. Va ovozing qanday o'zgarib qoldi boya jahl qilayotganding menga? Ha, вообще-то bizani o'z holimizga qaytar. Biza shunaqa dunyo borligiga ishonardik-ku. Ha, ishonmasdan. Judayam ajoyib qilganman. Qaranglar, bolalar. Ajoyib. Oh my God. Bu nimasi bu? Buni ichida nima bor ekan, bola? Buni qaranglar, judayam zo'r qilganman. Mana shunday bo'lasizlar. Oh my God, sal qolib tushib ketardim. Yo, tushib ketish, yog'i tursin, tushib ketish. No, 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 bolalar. Oppa, yaxshi, mayli. Oppa. Mayli. Sizlarni bilmadimu, man hozir maza qilib aylanib yurishim kerak. Let's go. Woohoo. Mayli. Oppa. Qishloq qilaman, sizlarni bilmadimu, man hozir ketishim kerak. Ayrim ishlarim bor edi. Sizlar mana shunday turinglargin, okey? Yo, bizani o'z holimizga qaytar. Oh my God, mayli. Bo'lmasa damlama olib kelay. Oppa. Damlama qayerga sotardik ya, bolalar? Qanday sotadi? Yalmog'iz uyini topish kerak. Mana bu balchiq tomonlarda yalmog'iz uyi bo'lardi. Hop, qayerda ekan? Qayerda? Qayerda bo'lishi mumkin yalmog'izni uyi? Bolalar, mana bunchalik bilmayman-da yana yalmog'izni uyini, lekin topsam ajoyib bo'lardi. Mana yo'q, bu tomonlarda emas. No, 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 guys. No, no, no. Bu yerlarda emas yalmog'izni uyi. Man topolmayman-da, bolalar, sizlar bilasizlarmi yalmog'izni uyini? Masalan, men bilmayman. What the heck? Ey, Jimmy, sen yalmog'izni uyini o'tqarib yubording deydiganlar bo'lsa, qanday? Men hali ko'rganim ham yo'q-da lekin. Mana shunaqa balchiq joylarda bo'lishi kerak yalmog'izni uyi. Men yalmog'iz bilan juda ham yaqin emasman. Ha, mayli, nima bo'lganda ham. Hozir men qidirib yuribman. Bilmadim qanday topaman bularni. Oh my God, yalmog'izni uy. Buni qaranglar, shunchalik katta bu yer. Yalmog'izni uyini topish juda juda qiyin, bolalar. Yana bunday atrofga yalmog'izni uyi. Mana bunaqa eshiklar nima edi, bolalar? Вообще mana hayronman-da, bu qayerdan kelgan bunaqa eshiklar? Men bunaqa eshiklarni qurmagan bo'lsam. Okay, yo'q, bu tomonlarda emas. Oppa. Bu nimasi bu? Yalmog'iz yangi uy qurdimi? Oh my God, let's go. Qani unda ko'ramiz. Oppa. Ne? Oppa, ajoyib. Hop, printer, what the heck? Printer bu yerda nima qilyapti? Tezroq buzish kerak. To'xtanglar, manga mana bu borda. Okey, yaxshi. Printerni olaman, printer kerak menga. Oh my God, what the, guys? Bularni olish kerak. Bu qayerdan keldi bular? Oy, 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 oy. Oh my God. What the heck? Kiyib olaman, ay, Jimmy. Sen o'zi качок san deydiganlar bo'lsa, albatta yana endi качок biza. What the, bularni olish kerak. Voy, bularni qaranglar. Yana bitta printer, printer kerak. Printer kerak, printer kerak. Kiyib olaman, ajoyib. Ajoyib bo'ldi. Bu almos topaman deb qanaqadir joy topib oldim. Maxfiy bazami nima? Bilmadim, bolalar, вообще. Hop, mayli, mayli, nima bo'lganda ham bo'ldi, qishloqqa qaytishim kerak. Man qishloqlardan uzr so'rab, yalmog'izga telefon qilaman, yalmog'iz kelishini kutaman. Hop, qishlog'im qayerda ekan, mani qishlog'im? Bu tanish joylar, adashmasam, mana bu tomonlarda bo'lishi kerak, albatta. Albatta, mana shunaqa ochiq joylarda bo'ladi qishlog'im. Voy, mayli bolalar. Mayli bolalar, bugun sizlar bilan men yana Jimmy bo'ldim. Kelasi video rolikgacha ko'rishguncha xayr bolalar. Sog' salomat bo'linglar. Hozir qishloqlardan uzr so'ramasam bo'lmaydi. Hammalaring.